Qani, nima deb desangiz, siz javob berasiz, okey? Yo'q. Qani. Kamera bilan kelyapman, ruxsat bersangiz olaman. Ruxsat bermasangiz chiqib ketaman, aka. Mani yaxshi ekanlar, ko'rdinglar. Shu yerda reklama qilyapman. Reklama qilyapman. Mana shu videoni ko'rayotgan odamlarga haqiqatni aytishim kerak. Misol uchun, sharoiti qanaqa, ovqatlari qanaqa, kelgan misol uchun bu yerda haqiqatdan лечение olayotgan odam tuzalyaptimi, tuzalmayaptimi? Hech qanaqa kamchiligi yo'q ekan, man yotdim. Man bu yerga tavsiya qilishdi, man bu yerga kelib yotdim, haqiqatdan zo'r, komfort, oziq ovqatlar ham pokiza, go'shtlari ham hammasi halol, yaxshi. Ha, xonalari ham pokizalik ham, bir kunda besh mahal, to'rt mahal artib tozalab chiqib ketadi. Медсестра lari zo'r, komfort, hamma vaksiyalari u, bular ham olinglar, zo'r. Mana vannalari bor ekan. Ana shu komfort hamma tomondan, hech qanaqa u shahar sanatoriyasi borku, u damini olibdi. Voy, mana o'rtoqlar, sizlarga чистый отзыв. O'rtoqlar, xudo xohlasa, bemalol inshaalloh ishonib kelsanglar bo'ladi. Men o'zim ham 2-3 kundan beri chenoman, esdan chiqarmanglar. Sizlar uchun eng tavsiya qilinadigan eng zo'r joyi reklama qildim o'zim. Aynan Toshkentdan Namanganga kelib. Albatta. Bobur Shoh Medicalda kutib qolaman hammanglar.